Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, kanalimizga xush kelibsiz. Barchangizga yaxshi kayfiyat tilagan holatda dasturimizni boshlaymiz. Azizlar, mana bugun Namangan mashina bozoridan 2-chi roligimizni taqdim etamiz. Bu safargi roligimizda Jiguli narxlarini ko'rsatib o'tamiz. Agar roligimiz yoqsa, like bosib, qo'llab-quvvatlang, bizdan uzoqlashmang. Unday bo'lsa azizlar, roligimizni boshladik. Vaz 2106 avtomashinamiz 1988-yilda ishlab chiqarilgan. Kraskasi polni holatda asfijit bo'lgan kraskasi. Adashmasam udar yo'q avtomashinamizni ustki tarafi kraska bo'lgan deyshapti. Balonlari esa yangi holatda balon qismlari. Xo'p, aka, buni motor yaxshimi? Motor zo'r aka, antifrizda mashina. Antifrizmi? Ha, antifrizda. Motor avtol yemaydimi? Yo'q. Haydovchi. Hadi ham yaxshi holatda. Akkumulyator. Akkumulyator yaxshi, yangi gaz ustunovka bo'lgan. Aka, buni old tarafdan kaltaga yo'qmi? Yo'q. Old orqasi butunmi? Bir butun. Suyaklari butun holatda. Bu o'zingiz avtomashinangizmi yoki tirikchilikmi? Tirikchilik. Tirikchilik. Yo'lda qilib berasiz-a buni? 07 mashi? Ha, 07. Pult multlari bor. Eshigi ham 07-da yo'q, olib tashlangan-a bu yerda. Bo'ldi aka, hop. Bakovoy 07, oynasi ham 07, hop. Kimli polik, nelonim qilingan, chexonlari esa ko'rib turganingizdek, yaxshi holatda. Rul qismlari chexon kiygizib qo'yilgan rul qismlariga. Hop, Pioneer magnetofon. Aka, zadniy mos korobkasi? Zadniy mos korobkasi ovoz yo'qmi? Ovoz yo'q, ha? Orqasini ochib yuborasiz. Ha, hozir kalit yo'qmi? Bor, pulti tushunmayapti. Ha, pultini tushunmayapsin buni. Ochni ya. Ha, bo'ldagi demak ochilmaydi hozir, ha? Ha, o'zi ochilmaydi. Aka, bu gaz balon temirmidi? Temir. Gaz balon temir. Bu tagich tagi. Taglar. Butunmi? Butun. Zo'r mehmonxonasi. Xo'p, aka, narxini qanchadayapsiz? Narxini 2600. 2600 dollar kam bor, Xudo xolisi yo'lda qilib kelishtirib berasiz. Aka, bir 1200 ga berasizmi? Yo'q. Baraka ustiga, Xudo xolisi. Yo'q. Naqdga aka, hop deng, baraka ustiga. Yo'q. Aka, hozir bilasiz, pul topish oson emas. Yurtdoshlarimiz qiynalib pul topishadi. Safarda qiynalib, ertayu kech ishlab pul topishadi, bilasiz. Bering aka. Realni bozorda qanchaga bermadingiz, hop? 2200 ga berdim. 2200 dollarga bermadingiz, ha? Demak, bermagan narxingiz berasizmi aka? 2200 ga. Qo'shib bersa, ha. Demak, 2300 ga Xudo xolisi berasiz. Xo'p, aka, variantni ham berasizmi? Yo'q, variant. Aka, qarab turing. 500 dollar pul bor inson telefon qiladi. 2 yil davomida kelishib qolasiz. Variantiga narxini o'zingiz kelishib olasiz, xo'p deng. Faqat naqdga. Telefon raqamingiz? Telefon raqamim 99. 99. 975. 6856. 6856. Sog' bo'ling. 1988-yilda ishlab chiqarilgan Vaz 2106 avtomashinamiz. 20% kraskasi bor. Balonlar esa yangi holatda balon qismlari. Aka, yaqinroq kelib olasiz iltimos. Aka, buni motor yaxshimi? 11 motor. Xarajat yo'q, ha? Yo'q. Gaz ustunovka bo'lgan, akkumulyator esa ko'rib turganingizdek. Aka, bu zadniy mos korobkasi? Yo'q, ovoz yo'q. Ovoz yo'q, hadavoy. Chotki. Hadavoy ham yaxshi holatda. Bu chirigan yerlar yo'qmi aka? Rezlatki, sportkisi yo'q. Polning holati shunga, ha? Ha. Xo'p, bakovoy 07 mi, bakovoy? Bakovoy. Oyna, bakovoy 07-da. Polik, nelonim. Chexonlari esa yaxshi holatda avtomashinamizni. Xo'p. Ham benzinga, ham gazga yurar ekan avtomashinamiz. Salon qismlari yaxshi holatda. Patolon qismlari ham. Aka, orqasini ochib yuborasiz, ochiqmi? Pardasi bilan. Aka, qancha so'rayapsiz buni? Zadniy kamerasi bor, gaz ustunovka bo'lgan. Tagi esa butun. Xo'p,
$3,500 kam bor, xudo xolasi yo'lda qilib bir 2000 ga berasman aka. Naqdga xudo xolasi aka. Xo'p deng. Baraka ustiga. Xo'p, ya'ni bozorda qanchaga bermadingiz? 2800 ga bermibdi. 2800 ga bermadingiz. Bermagan narxingizni berasizmi, xo'p? 2800. Gaplashamiz aka. Aka, xo'p deng. U xaridor ketdi baribir, boshqa kishi telefon qiladi 2800 ga. Xudo xolasi kelishib qolishingiz mumkin. Telefon raqamingiz 350 35. 90 1 1 350 35 35 00. Vaz 2106 avtomashinamiz, yili 1986. Xo'p, kraskasi tomdan pasti tashqi taraf bo'lgan. 88 bulichi. Balonlari esa yangi holatda, balon qismlari Farg'ona raqam. Aka, yaqinroq kelib olasiz. Aka, buni motori yaxshimi? Motor zo'r. Avto yemaydimi? Hadoy uchun. Hadoylar zo'r. Hadoy ham yaxshi holatda. Buni zadniy mos korobkasi? Yo'q. Ovoz yo'q. Yo'q. Akkumulyator ko'rib turganingizdek, demak, avtomashinamiz xarajat yo'q, ha? Hali gaz o'rnamagan, benzin qolibdi. Benzin, ha? Gaz o'rnamagan, ha? Yo'q. Salon qismlarini ko'rib o'tamiz. Oyna ko'targichi, mexanika albatta. Xo'p, bo'lik, nelonim yo'q. Chexonlar esa ko'rib turganingizdek, adashmasam 07 rul. Aka, orqasini ochib yuborasiz, ochiqmi? Ochiq. Benzin tagi butunmi? Butun. Üstü bo'lgan xolos. Tagi butun. Bu menimcha saqlangan avtomashina. Shunaqa shekilli. Xo'p, aka, qancha deyapsiz? $3,300 kam bor, xudo xolasi yo'lda qilib bir tek 2000 ga berasizmi, aka? Yo'q. Xaridor naqd, xudo xolasi 2000 ga. Aka, xo'p deng, baraka ustiga 2000 ga naqdga. Xo'p, qanchaga bermadingiz, xo'p? $2,700 ga bermadingiz, ha? Yo'q. YouTube'dan noyobus. $2,700 ga bermadingiz. U xaridor ketdi baribir. 2500 tekisga bizga berasiz, xudo xolasa. Kelishib qolamiz, aka. 2500, xo'p deng. To'g'ri. Bermagan narxingiz berasizmi, xo'p? Yo'q. Demak, uni tepasida kelishib qolasiz. Variantga ham berasizmi, aka? Yo'q, faqat naqdga. Telefon raqamingiz? 91-li 344 28-94 Vaz 2106 avtomashinamiz 1982 yilda ishlab chiqarilgan. Kraskasi tomdan pasti bo'lgan. Bu освежитьmi, tashqi tarafimi? Tashqi tarafi. Udari bormi? Yo'q. Tomdan pasti udari yo'q, ha, tashqi tarafi kraska bo'lgan, ha. Xo'p. Balonlar esa yaxshi holatda, balon qismlari. Jiyan, kelingchi. Buni motori yaxshimi? Polniy holatda shunki, ha. Motori yaxshimi? Motor avto yemaydi, ha? 03 motormi? Ha, 03 motor avto moy yemaydi. Xo'p, akkumulyatorchi. Akkumulyator zo'r. Gaz ustunovka bo'lgan. Xo'p, zadniy mos korobkasida? Ovoz yo'q umuman. Ovoz yo'q. Oyna 07, bakovoy ham 07. Xo'p, nelonim bor. Divan chexoldan, chexollari yaxshi, yangi chexol kiygizib qo'yishgan. 06 rul. Shumkamida? Ha, shumka. Polnimi yo? Polni. Polnimi ushlab turasiz. Gaz balon temir. Tagi shumka, butunmi tagi? Tagi butun, zo'r. Narx qancha ekan buni? $3,000 bitdi. $3,000? Qimmat emasmi $3,000? Yo'q. 2000 ga berasizlarmi? 2000 ga berilmadi. Ha, $2,200 bermagansizlar, u xaridor ketdi baribir 2800 ga. Yo'q, yo'q. Demak, bermagan narxingizni berasiz, ha? 2200 ga. Uni tepasiga kelishib qolasiz. Variantga ham berasizlar? Ha, yo'q, variantga. Faqat naqdga. Telefon raqam? 176 1956 1956 1950 1985 yilda ishlab chiqarilgan Vaz 2106 avtomashinamiz 10-15% kraskasi bor. Moviy rangda. Balonlar esa, adashmasam, balonlar yangi holatda, azizlar. Zavodskoymikin. Chunki avtomashinamiz saqlangan avtomashina ekan.
salon kısımlarını görüp ötemez. Hop, polik, nelonum yok. Çekonlar ise yakış bağlattı. Artı maşinamız ne? 07 rul. Hop. Oldurum uçağımız. Hoppale. Aga bu motor yakışı mı? Yakırrok yok olası aga. Ağzınız şu anda yakırrok yok olası. Motor yangi. Motor yaxshi mi? Yangi motor? Motor yangi, mos korobkali jim. Demak, avtomashinamizda xarajat yo'q. Xarajat yo'q. Hadovi ham yaxshi holatda. Hadovi ham yangi. Aka, bu saqlangan mashina mi? Saqlangan mashina. Saqlangan mashina, bozorga tayyorlab olib chiqqansiz. Ha. Gaz ustanovka bo'lgan. Bu aka, bu rul almashgan-a? Rul almashgan, xolos. Endi o'zimizga moslab qo'yganmiz. Bo'ldi, bo'ldi. Orqa ochiqmidi? Yo'q, ochiqmadi. Avtomashina haqiqatdan ham juda ham bir zo'r holatda ekan, to'g'risi. Zver. Aka butun. Aka, buni narxini qancha deyapsiz? 3.5 ming dollar deyapman. 3.5 ming dollar kam bor, a? Kam bor. Realning bozorida qancha baho qilishdi, aka? 3 ming dollar turibdi. 3 mingga bermadingizmi? Yo'q. Ey, gap yo'q lekin. Demak, bermagan narxingizni berasiz, aka? Yo'q, qo'shishda. 3 ming, qo'shish. 3 ming tepasiga kelishib qolasiz. Aka, bu variant kim verasizmi? Yo'q, variant bermayman. Faqat naqdga. Telefon raqamingiz? 93-li. 93-li. 494-95-80. VAZ 2111 avtomobilimiz 1983-yilda ishlab chiqarilgan. Polli holatda kraska bo'lgan avtomobilimiz. Balonlari esa ko'rib turganingizdek, balon qismlari. Aka, yaqinroq kelib olasiz. Xo'p aka, buni motor yaxshimi? Motor avtol yemaydimi? Yo'q. Hadovchi. Yaqinda qilindi. Yaqinda hadov qilgansiz-a buni? Xo'p, buni oldi orqasidan kaltaga yo'qmi? Yaqinroq kelavering, video uchmaysiz. Oldi orqasidan kaltaga yo'qmi? To'g'risi kaltagini bilmayman aka. O'zingiz haydab yurgan mashina? O'zingiz nomingizdanmi? Bizda kalta bo'lmagan lekin. Ha, demak, olib sotar emassiz-da? Dehqonchilik, to'g'rimi? Ha, dehqonchilik. Qo'ydagi yo'lda qilib, xudo xolasa. Zadniy mos korobkasi? Yo'q, qarmaysiz. To'g'rimiz. Salon qismlarini ko'ramiz. Salon qismlari. Polik, nelonim, chexonlar esa yaxshi holatda bor. Aka, bu avtomashinamizni narxini qancha deyapsiz? 1800 aka. 1800. Aka, bu sal qimmatroq emasmi? Orqasini ochinchi. Skoch gaz balon tagi esa butun holatda. Xo'p aka, buni qanchaga berasiz, xudo xolasa? 1200 ga berasizmi? Xaridor naqd xudo xolasa 1200 ga skoch gaz balon. Xarajat bor baribir. Ya, 1.5 ming sal qimmatroq aka. 1300 ga 1300 ga bermadingizmi? Niyat 1.5 dan chiqqan. Aka, sizga ham emas, bizga ham emas 1400. Hop deng, baraka ustiga. U niyatga hech kim yetmagan, hop deng aka. Yo, bilmoq bo'larmidi 1400 xudo xolasa. Variantga ham berasizmi aka? Yo'q. Aka, qarab turing, 500 dollar. Yo'q, ko'zim. Ha, bu, yo, masalan, hozirroq pul bor inson bo'lsa, 500 dollar pul bor inson bo'lsa, ikkinchi domni kelishib qolasizmi? Kelishib qolishingiz mumkin-a? Telefon raqamingiz? 93. 93-ni? 670. 4144. 1981-yilda ishlab chiqarilgan. Kraskasi polni holatda bo'lgan avtomashinamiz. Balonlari o'rta holatda balon qismlari. Yaqinroq kelib olasiz-a? Buni motori qanaqa endi? Uslinni 06 motor, a? Motori yaxshimi? Ha. Avtol yemaydimi? Hadovchi. Hadovchi. O'rta holatda hadov qismi. Gaz ustanovka bo'lgan, akkumulyator esa ko'rib turganingizdek. Buni oldi orqasidan kaltak yo'qmi? Yo'q. Suyaklari butunmi? Zadniy mos korobkasi? Zo'r. Yaxshi holatda. Xo'p. 07 bakovoy oynasi, pavrotni chiroqlar bilan 07 oyna. Eshiklari uzuniki. Xo'p. Nelonim bor, chexonlari esa yaxshi holatda. Bor. 07 rul. Pioner magnetofon.
Kolonkasi keni o'tmadi? Pardasi bilan. Kenwood kolonka 2 ta. Orqasi ochiqmi? Pulti bormi buni? Pultlari bormi? Ushlab turasiz. Tagi butunmi? Hop, gaz balon. Skoch. Skoch, ha? Hop, narxini qancha deyapsiz? 2000. 2000? Aka, bu anchagina baland emasmi? Yo'lda qilamiz, xudo xolasa. 1200 ga berasizmi, xudo xolasa? 1200 naqdga. Realni bozorda qanchaga beryapdingiz hozir? Xolis aytingiz, halol. Bilamiz. Qanchaga? 19 ga. 19 million gami? 1800 dollarga bermagan, bermagansa, bermagan narxingizni berasizmi, xo'p? Bu xaridor ketdi baribir, 1800 naqdga. Kelishib qolishingiz mumkin-a? Telefon raqamingiz 94-lik. 94-lik. 308. 208. 16. 16-16. Mana azizlar, Turetski avtomashinamiz Turkiyada ishlab chiqarilganmi? Ha, Turkiyada. Turkiyada ishlab chiqarilgan. Bo'ldi aka, o'zingiz gapiringchi mana. Aka, bu avtomashinamiz yili nechi? Assalomu alaykum. Rossiya salom, Tomsk salom. Mana Turetski Dagan, Turkiya mashinasi. 1993-yilda chiqarilgan. Salonni ko'ring, marhamat. 1993, ha? Ha, 1993-yilda ishlab chiqarilgan. Bu salonda nimalari bor bu avtomashinamizda? Hop. Hozir mana shu ko'rishingizda приборлар нохат отличный holatda. Хоп, 6 скоростлик. Так. Демак, полик бор, а? Нейлоном қилинмаган, а? Нейлоном қилинмаган. Хоп. Олдин очинчи ака буни? Олдин очинг. Хоп. Багаж. Йо, багаж эмас, олдин очинг биринчи. Салон, марҳамат. Xo'p, bu gaz balon temir, ha? Gaz balon. Tagi butunmaga buni? Taglari yaxshi mana, o'z zapaskalari bor. Ochinchi buni? Qanaqa? Mana, zapaskasi bor, tagi butun, ha? Tagi butun, biroq chirigan joyi yo'q. Bo'ldi aka, motorlarni ko'raylik aka. Marhamat, motorlarni ko'ramiz. Xo'p aka, bu motor haqida ma'lumot berasiz? Tak. Qanaqa motor? Motor Turkiya o'zining haqiqiy radnoy motori. Bu motor katta ham, kichigi ham bo'ladi. Hozir bu o'zida turgani kichkina motor. Kichkina motor. Lekin kuchli motor bu motor. Uslinli motor. Uslinli motordan. Yo'q, biror dona rasxati yo'q. Faqat minish kerak xolos mashinani. Yog'iga, suviga qarab. Gaz ustanovka bo'lgan-a avtomashina biz demak. Gaz ustanovka bo'lgan. Gazli. Akkumulyator yangi. Zadniy mos korobkasi. Zadniy mos birorta ovoz yo'q, shu yo'q. Ovoz yo'q, demak avtomashinamizda hech qanday xarajat yo'q. Yo'q, xarajat yo'q. Qadoq qismlarida ham. Faqat minish kerak. Xo'p, aka, bu narxini qancha deyapsiz? Tak. Hozir buni bu avtomashinani срочно sotirishimiz, ozgina to'y qiluvdik, shu to'yga расходga kerak. Sotayapmiz. Tak, срочно sotiladi. 14 million. 14 million? 14 million. Realni bozorda qancha baho qilish bermadingiz? 11.5 ga berdim. 11.5 millionga bermadingizmi? Ha, bermadim 11. Bermagan narxingiz berasizmi hozir? Yo'q, 12 millionga berasiz, xohlasa. Variant ham berasizmi yo'q, faqat naqdga? Yo'q, naqdga. Faqat naqdga. Telefon raqamingiz? 99. 99. 655. 655. 655. 0663. 0663, ha? Aka, bu oldi orqasidan kaltagi yo'qmi avtomashinamizda? Hech qanaqa kaltagimiz yo'q. Bu krupniy planovda ko'rsataylik avtomashinamiz. Qochib turasiz, iltimos. Qochib turing. Mana avtomashinamiz Turetski Dagan. Degan avtomashina ekan to'g'risi, mana birinchi marta ko'rishim to'g'risi. Balonlari ko'rib turganingizdek. Aka, rahmat, salomat bo'ling. Rahmat, salomat bo'ling aka. Rossiya, привет. Tomskga, asnoda Tomskga, привет. Все привет. Vaz 2107 avtomashinamiz 2012-yilda ishlab chiqarilgan, kraskasi polniy holatda bo'lgan avtomashinamizni. Xo'p, balonlari esa ko'rib turganingizdek balon qismlari. Aka, bu yaqinroq kelib olasiz, ha? Xo'p, aka, buni motor yaxshimi? Injektor motor, ha? Motor avtoni yemaydimi? Qadovi uchun. Qadovi ham yaxshi holatda. Zadniy mos korobkasi? Ular ham yaxshi holatda. Xo'p, akkumulyatorchi? Akkumulyator yangi. Gaz o'rnagan-a? Bo'l teshik bakovlar bilan, xo'p. Chimli bo'lik, nelonim qilinmagan, chaqon qilingan ekan-a, nelonim, ha? Nelonim qilingan, chaqonlar esa yaxshi holatda. Xo'p, bar bor. Malibu mi? Ha, Malibu.
Mani burun. Pioneer magnetofon. Kalonkası yan Pioneer mi? Orkasını açıyoruz. Pioneer kalonka. Bir işlep duruyoruz. Gaz balon temer. Taki butun mu da? Pardası var ha. Aka narxini qancha deyapsiz? 2.5 dollar kam bor. Xudo xolisi yo'lda qilib bir tekis 2000 ga berasizmi aka? 2000 naqdga. Xo'pda aka baraka ustiga 2000 ga. 2800 ga beraman oxiri. 2800 dan o'tib bermaysizmi? Realni bozorda qancha baho qilishdi bermadingiz aka? 2850 qilishni bermadingiz. Demak 50 dollar o'tib berasiz xudo xolisi. Xo'p aka bu variantga ham berasizmi? Yo'q variantga yo'q. Faqat naqdga telefon raqamingiz? 90 li 598 1234 VAZ-2107 avtomashinamiz 2007 yılda ishlab chiqarilgan, kraskasi tomdan pastda bo'lgan. Aka qochib turasiz, qochib turasiz iltimos. Balonlari o'rta holatda balon qismlari. Xo'p. Aka buni oldi orqasidan kaltaga yo'qmi? Udar yok. Orkasından strashni emasmi ichiga o'tmaganmi? Yo'q, ichiga o'tgan hozir. Xolis aytir. Ichiga o'tmagan edi, egas biz olganmiz. Bo'ldi aka. Xo'p, aka buni motori qanaqa endi? Avtolemaydi. Avtolemaydimi? Zadnimoskalar zo'r. Hammasi. Moskarovka yaxshi. Hadoy o'rta holatda. Hadoy ham yaxshi holatda, faqat balonlari o'zgina eskiroq, ha? O'rta holatda balon qismlari. Xo'p, bo'lik nelonim qilinmagan, jihozlari esa yaxshi holatda. 0 litr ul. Otasi ichidanmidi? Aka buni qarab berasizmi? Bu yeri qarab berasiz-a? Orqasini ochingchi aka. Yo, ochiqmidi? Aka bu hujjatlarda muammosi yo'qmi? Kalit bor ekanmi? Kalit yo'q ekan. Kiri olib chiqib ketdi. Xo'p aka buni temir gazi bor. Gaz balon temir ha, tagi butunmidi? Butun. Tagi butun holatda, shu orqa tarafdan ikkita qanotdan kraskasi bor ha. Ikkita qanot. Narxini qancha deyapsiz aka? 3.5 ekan. 3.5 dollar ekan bor ha. Xudo xolisi aka, bir 2000 ga berasizmi aka? Naqdga xudo xolisi. Baraka ustiga aka. Bilasiz, hozir pul topish oson emas. Yurtdoshlarimiz qiynalib pul topishadi. 2000 dollar ham misol uchun kichkina pul emas. Berasizmi aka? Telefon qilishasiz, kelishasiz. Realni bozorda qanchaga bermadingiz ham? Xolis aytingchi, halollar. Baho bo'lmaydi. Hali baho qilishgani yo'q. 2000 dollarga qo'shgan inson bilan kelishib qolasiz. Tepasida? Tepasida, 2.5 tepasida kelishasiz. 2.5 ni ham tepasida, 2.5 ni ham bermaysiz. Aka, xo'p bo'ldi, 2.5 naqdga berasizmi? Yozib qo'yaman, 2.5. Demak 2.5 tepasida hozirroq qo'shgan inson bilan kelishib qolasiz. Xo'p aka, buni variantga ham berasizmi aka? Yo'q, variant. Faqat naqdga. Telefon raqamingiz? 93 ni? 052. 052 91 99. VAZ-2101 avtomashinamiz 1979 yilda ishlab chiqarilgan, kraskasi polniy holatda, освежит bo'lgan tashqi tarafi. Balonlari esa deyarli yangi holatda balon qismlari. Aka qo'shib turasiz, iltimos. Aka yaqinroq kelasiz. Ha, shu yerdamisiz? Aka, buni motori yaxshimi? Yaxshi, 0 bo'lmaydi. Avtol yemaydimi? Yo'q, umuman rasvat yo'q. Elektroniki, kanatka stator, akkumulyatorlar yangi. Akkumulyator ham yaxshi holatda. Adovchi, adov. Adovlar zo'r, jim. Zadniy mos korobkada? Jim. Ovoz yo'q. Ovoz yo'q, umuman. Bakovoy 07. Oynasi ham 07-da? Polik, nelonim. Chexonlar esa 07 o'rindiq. Var bor, rul ham 07. Pioneer magnetofon. Pioneer magnetofon. Kalonkasichi bu, qanaqa endi kalonkasi? Kalonkasi ham yaxshi. Pioneer emasmi? Yo'q. Oddiy istanmi? Xo'p, gaz balon temir. Tagi shumkami? Shumka bor.
Tagi shunga. Aka bu tagi butunmi? Butun. Tagi butun ha. Polni holatda shunga avtomashinamiz. Faqat orqasimi? Polni. Polni holatda. Majigar pultlari bor. Majigar pulti bor. Computer. Bo'ldi aka. Xo'p, bu narxini qancha deyapsiz? 2.5 ming kelishtirib. 2.5 ming dollar kam bor-a. Aka bu anchagina baland emasmi? Yo'lda qilamizmi xudo xolasa? Ha, kelishaveradi. 1200 ga berasizmi? Yo'q. Naqdga? Yo'q, yo'q. Kessam 2.5 mingda qo'rqitib yubordingiz-a, to'g'risi? 1200 naqdga aka. Yo'q, yo'q. Baraka ustiga. Yo'q, yo'q, ha. Yarmini, yarmini yozasiz. 1.5 mingga berasizmi xo'p? Yo'q, 2 dan tayyorlaydi. 2 mingga ham bermaysizmi? Yo'q. Realning bozorida qancha baho qilishib bermadingiz? 2100 dollar qilishdi. 2100 dollarga bermadingiz-a? Aka, bermagan narxingizni berasizmi xo'p? Kelishamiz. Bu xaridor ketdi baribir. O'sha kishi telefon qiladi. 2100 naqdga. O'shandan yursa beramiz. Tepasiga kelib qolasiz. Aka, variant ham berasizmi? Yo'q, naqd. Faqat naqdga mi? Telefon raqamingiz? 90 li. 90 li. 693. 693. 0505. 0505. 1986-yilda ishlab chiqarilgan VAZ-2111 avtomashinamiz. Polni holatda kraska bo'lgan avtomashinamiz. Balonlar ise yangi holatda balon qismlari. Xo'p, aka, buni motori qanaqa endi? Motor rasmiy yo'q aka. Motor nechi motor? 01 motor. 01 motor, ha? Xo'p, motori yaxshimi? Moyemaydimi? Yo'q, moyemaydi. Hadovchi. Hadovam yo'q. Hadov ham yaxshi holatda. Xo'p, akkumulyator yaxshi, gaz ustanovka bo'lgan, ha? Aka, buni old orqasidan kaltak yo'qmi? Udar yo'q aka. Udar yo'q, ha? Mos karobka? Ovoz yo'q aka. Yo'q, ovoz yo'q. Salon qismlarini ko'rib o'tamiz. Polik, neylonim qilingan. Xo'p, chexonlari esa o'rta holatda. Rullari, rullar ham o'rta holatda. Magnetofon. Bu orqasidan ozgina udari bormi? Orqasidan ashna degan. Strashniy emas, ha? Yo'q, yo'q. Bo'ldi aka. Gaz balon temir tagi esa butun holatda. Aka, narxini qancha deyapsiz? 2000. 2000. Qanchaga bermadingiz? Atari berbe kerak zatari. 16. 16 millionga bermadingiz, deb uni tepasiga kelib qolasiz. Telefon raqamingiz? 90552. 90552. 6484. 6484, ha? Rahmat, sog' bo'ling. VAZ-2111 avtomashinamiz 1980-yilda ishlab chiqarilgan polni holatda kraska bo'lgan avtomashinamiz, qo'shib turasiz. Balonlar esa ko'rib turganingizdek diskalari bilan. Xo'p, aka, buni motori yaxshimi? Yaxshi. Avto yemaydimi, yaqinroq kelib olasiz? Ha, ozgina xarajati bor, ha? Hadovchi. Hadovchi. Hadov yaxshi holatda. Gaz o'rnagan, akkumulyator esa yaxshi. Zadniy mos korobkadan ovoz yo'qmi? Xo'p, 07 bakovoy поворотный chiroqlari bilan 07 oyna. Xo'p. Polik nelonim qilingan, chexonlari esa yaxshi holatda, azizlar. Bu 07 mi? 07. Sedina 07 mi? 07 sedina. 07 rul. Chexonlari bilan. Audio sistemasi. Hojaga narxini qancha deyapsiz? Pardalar bilan mana. Aytaringchi. 20 million kam bor-a? Xo'p, ushlab turasiz. Gaz balon temirmi? Yo'q. Skotch tagi esa butun holatda. Xo'p, aka, buni qancha atrof kelishamiz? Bir 12 millionga berasizmi naqdga? Yo'q. Xaridor naqd xudo xolasa aka. Yo'q, ancha past. Xo'p, qanchaga bermadingiz? 15 millionga berdim. 15 millionga bermadingiz, ha? U xaridor ketdi baribir. Qo'sha kishi telefon qiladi. 15 million naqdga. Yo'q. Kelishib qolasiz. Telefon qilarsiz, kelishamiz. O'sha atrof kelishib qolasiz. Ko'pmas. Aka, variant ham berasizmi? Variant beraman. Faqat naqdga telefon raqamingiz. Variantga qo'rqamiz. 97 li, 216 li, 87. 97 dedingizmi? 97 li. 216. 216. 0087. 0087. VAZ-2106 avtomashinamiz 1995-yilda ishlab chiqarilgan. Polni holatda kraska bo'lgan. Polni da kraskasi. Ha, polni.
Dörtte balon yangi. Balonları yangi holatda. Dörtte balonu ham yangi. Ekan oldu orkasından kaltagi yok mu? Kaltagi yok. Udar yok ha? Udar yok. Bu asfijit mi tepe tarafta? Haa. Su kısmı da? Haa. Kraski bir organsı. Haa asfijit. Xo'p aka, bu motor yaxshi mı? Motoru 6, yok yemaydı. Haa. Hadovchi? Zadniy mos hadovoy korobka yaxshi, dovshi yok. Hamma yo'q yaxshi. Gaz usorobka bo'lgan. Gaz benzinga yuradi. Atlant akkumulyator. Ham gazga ham benzinga yuradi. Bakovoy 07, oyna ham 07. Xo'p, nima o'lim qilingan? Chexonlar o'ziniki ekan? Ha, o'zi. Ya anaqa o'rindiq. Sidina o'ziniki, bar bor. Xo'p. Orkası açık mı? Açık orkası. Orkası değil mi? Sen yakışır. Gaz balon temir mi? Gaz balon kapro. Gaz balon skoç, tagesi bütün ha? Bütün ozgana çırgan otu yok. Ozgana çırgan gene, ozgana. Yok çırgan otu. Bana bir yerler içi. Teşirgan mı? Çırgan ula, sakçı koçka. Böyle, straş neymez mi? Yok. Hop. Hujjatlarda muammosi yo'qmi? Vabshe hamon asas shaydi. Xo'p, narxini qancha deyapsiz? 22 million. 22 million kam bor, ha? Ha. Xudo xolasa aka, bir 12 millionga berasizmi naqdga? 12 millionga yo'q, bermaymiz. 18ga ham bermaydik. 18 millionga bermadingiz, ha? Bermagan narxingiz berasizmi aka? Yo'q, 18ga bermayman. Aka, xo'p, deng, bermagan narxingiz 18 million. U xaridor ketdi baribir. Boshqa kishi telefon qiladi, 18 million naqd. Yo'q, 18 million. 500 ming qo'shgan inson bilan kelishib qolasiz. Bunda aka variant ham berasizmi aka? Yo'q, variant yo'q. Aka qarab turing, 500 dollar pul bor inson telefon qiladi, 1 yil davomida kelishib qolasiz, variantdagi narxni o'zingiz kelishib olasiz. Yo'q, variant yo'q. Faqat narxga telefon raqamingiz 91 lik. 91 lik. 364 364 67 25 67 25. Sog' bo'ling.